O'chiring muzikani. Hurmatli ayblanuvchi, so'z sizda. Marhamat, gapiring. Qani, men bolg'am qani? Nima olib kelmading? Meni o'rnimga advokatim gapiradi. Mana o'zim hal qilaman. Tartibli o'yinda bilan bilan bu bola o'sha voqea yaralashmayib, buni so'qishni botdan bilan ishlatgan qo'yishni, otasi alga, onasi zo'rg'a o'qib bolalar bor yetim. Antena chiqmayapti. O'rtoq sudya, birorta gapiga ishonmang. Hamma gapi yolg'on. Yo'q, ishonishmaydi, tushunmayapman. Bular o'g'irlik qilishni oldindan plan qilgan. Nima qarani? O'sha 12 yoshli o'rtoqlaring bilan. Bunga hikmatmi? So'kinyapti. O'rtoq sudya so'kiyapti bu ana bu. O'rtoqliga so'kganim yo'qmi? Mana dalillarim. Atak hamma narsada adashgan bo'lsam ham advokatda adashmayman. Ana sudya, mana dalillarim, mana qo'limda. O'lib ketish mumkin. Yozig'i ham shunaqa-ku buni. Mana. Yo'q. Ya, vatandan o'zim olib ketaman. Yo'q, qorim to'g'ri, rahmat. Ammo tushunmadingmi? Sud hukm qiladi. Ayblanuvchi 12 yilga ozodlikdan mahrum qilinsin. Oh, mana. Mana kerak. Oke, qamabda shu, Bilmadim, men shuncha harakat qildim. Xalq tushunmagan ishni yetishmadimi? Ey, qornim to'q deyapman-ku. Nohma qilib beraman.